Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan ushbu video darsligimiz orqali gulli o'simliklardagi qo'sh urug'lanish hodisasini ko'rib chiqamiz. Gulli o'simliklarda erkaklik gametalari o'simlikning chang donida yetiladi. Chang donida yetilayotgan dastlabki birlamchi hujayralarni biz mikrosporozit hujayra deb ataymiz. Bu hujayralar 2N, ya'ni diploid to'plamli yadroni o'zida saqlaydi. Mikrosporozit hujayra dastlab meiyoz usulida bo'linadi va to'rtta o'lchami bir xil bo'lgan o'zida gapoid yadro saqlovchi mikrosporalarni hosil qiladi. Mikrosporalar N to'plamli bo'ladi. Endi hosil bo'lgan har bir mikrospora mitoz usulida bo'linadi va ikkita hujayrani hosil qiladi. Bu hosil bo'lgan hujayralarning kichigini biz generativ hujayra deb ataymiz, yirigini esa vegetativ hujayra deb ataymiz. Bitta chang donachasi mana shunday. İkita hujayradan, ya'ni yirik vegetativ va mayda generativ hujayralardan tashkil topgan bo'ladi. Endi generativ hujayra yana mitoz usulida bo'linadi va generativ hujayraning mitoz usulida bo'linishi hisobiga ikkita N, ya'ni gaploid to'plamli spermiylar hosil bo'ladi. Endi sxematikani bir ko'rib chiqamiz. Bitta yirik hujayrani biz mikrosporozit hujayra deb atardik. Bu birlamchi hujayra bo'lib, bu hujayra dastlab meiyoz usulida bo'linadi va to'rtta gaploid yadroli o'lcham bir xil bo'lgan mikrosporalarni hosil qiladi. Bu mikrosporalar endi mitoz usulida bo'linib, ikkitadan hujayra hosil qiladi. Bu hujayralarning yirigini biz vegetativ hujayra deb atasak, maydasini esa generativ hujayra deb ataymiz. Demak, har bir mikrosporadan ikkita hujayra hosil bo'ladi. Endi bu mikrosporalardan hosil bo'lgan vegetativ va generativ hujayraning aynan generativ hujayra yana mitoz usulida bo'linib ikkita spermiyaga aylanadi. Shunday qilib, bitta mikrosporozit dastlabki 2N to'plamli hujayradan 8ta spermiya hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasa bitta mikrosporadan 2ta spermiya hosil bo'ladi. Erkaklik gametalari mana shunday tartibda rivojlanadi. Endi urg'ochilik gametalarining rivojlanishi. O'simliklarda urg'ochilik gametalari bu gulning urg'ochisining tugunchak qismida yetiladi. Tugunchada yetilayotgan birlamchi jinsiy hujayralarni biz megasporozit hujayralar deb ataymiz. Bu hujayralar ham 2N, ya'ni diploid yadroga ega bo'ladi. Megasporozit hujayra ham dastlab mitoz urg'ochilik gametalarining rivojlanishi. Gulli o'simliklarda urg'ochilik gametalari gulning urug' qismida aynan tugunchasida yetiladi. Tugunchada yetilayotgan birlamchi jinsiy hujayralarni biz megasporozit hujayralar deb ataymiz. Bular 2N, ya'ni diploid yadroni o'zida tutadi. Bu megasporozit hujayra dastlab meiyoz usulida bo'linadi. Bu yerda 4ta hujayra hosil bo'ladi. Hujayralarning 3tasi mayda bo'lib, bittasi yirik bo'ladi. Bu yirik hujayrani biz megaspora hujayra deb ataymiz. 3ta hujayra esa keyinchalik nobud bo'lib ketadi. Faqatgina bitta yirik N to'plamli megaspora hujayra qoladi. Megaspora hujayra endi mitoz usulida bo'linadi va 2ta N to'plamli hujayra hosil bo'ladi. Bu birinchi mitozdan keyin yana bir marta mitoz usulida bo'linish kechadi. Va 2ta N to'plamli hujayra endi 4ta gaploid yadro, ya'ni N to'plamli hujayraga aylanadi. Bizda yana bir marta, ya'ni 3-chi mitozdan so'ng esa 4ta gaploid yadroli hujayra endi 8ta gaploid yadroli hujayralarni hosil qiladi. Bu 8ta gaploid yadroli hujayra o'simliklarda murtak xaltasini hosil qiladi va hujayralar quyidagi tartibda joylashadi. Murtak xaltasining yuqorgi tomonida 3ta N to'plamli gaploid yadroli hujayralar bo'lib, ular xalaza tomon deb atalsa, pastki tomondagi, ya'ni mikrofil tomondagi 3ta hujayralar, ular ham gaploid yadroga ega bo'ladi. Ularning o'rtadagi joylashgan hujayrani biz tuxum hujayra deb ataymiz. Tuxum hujayra ham N to'plamga ega bo'ladi. Endi qolgan 2ta hujayra, ya'ni 2ta gaploid yadroli hujayralar qo'shilib, diploid yadroli bizda markaziy hujayrani hosil qiladi. Demak, murtak xalta umumiy hisobda 8N bo'lgan to'plamga ega bo'lsa, bu hujayralar mana shunday tartibda joylashadi. Bizlar uchun muhim bo'lgani bu tuxum hujayra va
markaziy hujayra hisoblanadi. Demak, bitta megasporozitdan bitta markaziy hujayra va bitta tuxum hujayra hosil bo'ladi. Endi qo'sh urug'lanish hodisasi. Qo'sh urug'lanish. Demak, gulli o'simliklarning urug' tizimini biz mana shunday tasvirlaydigan bo'lsak, boya aytib o'tganimizdek, o'rtak xaltasi 8 n to'plamga ega bo'lib, yuqorgi tomonda 3 ta gaploid yadroli hujayra, pastki tomonda 3 ta gaploid yadroli hujayra va o'rtada markaziy hujayra joylashgan bo'ladi. Demak, mikrofil tomonda o'rtadagisini tuxum hujayra deb atadik, o'rtadagi hujayrani markaziy hujayra deb atadik. Endi turli usullar bilan gulning tumshuqchasiga tushgan chang donachasi o'zida bitta yirik vegetativ hujayra va ikkita generativ hujayrani saqlaydi, ya'ni ikkita spermiy mavjud. Bu yerda vegetativ hujayra o'sib, chang nayini hosil qiladi. Ya'ni spermiylarni gulning tugunchasi tomonga olib tushish vazifasini bajaradi. Spermiylar vegetativ hujayra bo'ylab gulning tugunchasiga yetib keladi va hosil bo'lgan ikkita spermiyning biri markaziy hujayra bilan qo'shiladi. Va endi spermiy, ya'ni n to'plamli spermiy va 2 n to'plamli markaziy hujayraning qo'shilishidan 3 n to'plamli endosperm hosil bo'ladi. Qolgan ikkinchi spermiy esa tuxum hujayra bilan qo'shiladi va n to'plamli spermiy va n to'plamli tuxum hujayradan endi 2 n to'plamli nurtak hosil bo'ladi. Gulli o'simliklarda qo'sh urug'lanish jarayoni mana shunday ko'rinishda amalga oshadi. E'tiboringiz uchun rahmat.